o'zlari uchun qurilgan uy prosta bomba ko'ri mazza qilasizlar. Albatta videoni oxirigacha ko'rishni maslahat berardim. Uyimizni ko'radigan ko'rsatadigan narsalar juda ham ko'p. Uyning landshaftini qarang. Uyni ichiga kirish juda mazali va ko'rishli uy. Albatta mana bu chap qo'limizdagi sanzudan boshlab ko'rsataman. Mana shundan kelib chiqib, uyni ichi qanaqa ekan tasavvur qilib olasiz. Va yashil landshaft dizaynda qilingan mazza qilib uyni ko'rib mazza qilasizlar. E'tibor beramiz, bu After Sea Project ham, After Sea Project. Bu nima uchun aytaman? Mana bu naqshning o'rtasidagi A harfini ko'rishingiz mumkin. Bu nimadir, ya'ni ma'noni qo'yib ketilgan xonada egalari uchun prosta bo'ldi. Настоящий искусство. Искусство природы. Я такого в жизни не видел. No mercy in this world, just hunger thirsty persons in divisions, each new update that shit worsens. Why and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors. Assalomu alaykum barcha do'stlar, bugun Toshkent viloyati Keles tumanidagi Marvat mahallasi ajoyib 10 sotli hovlisini taqdim etamiz. Albatta videoga e'tibor bilan qarang, ekranni uzoqlashing, like, kommentni ayamang. Bugungi uyimizda juda ham sifatli qurilgan. Albatta buni nimaga aytayapman? Agar Toshkent shahar ichida bo'lganida, men aytishim mumkin edi, bunaqa uyni sotish uchun qurilgan deb. Lekin mana bu ko'p turli hashamatli bir qavatdan iborat bo'lgan uchastkamizni o'zlari uchun qurilgan uy prosta bomba, ko'rib mazza qilasizlar. Albatta videoni oxirigacha ko'rish maslahat berardim. Uyimizni ko'radigan, ko'rsatadigan narsalar juda ham ko'p. Uyimizning o'ng taraf, chap tarafida yozgi ya'ni yashil maydonlar qilib qo'yilgan, juda ham chiroyli ko'rk berib turibdi. Asosiy darvozamiz ko'rishingiz mumkin, juda ham chiroyli, sifatli qora rangdagi darvoza o'rnatib qo'yishgan. Uyimizda mutlaqo umumiy dom, domofon tizimlari, kameralari, elektr tizimlari ham hammasi umumiy qilingan. Bismillahir rahmonir rahim. Juda ham og'irgina, yaxshi eshiklar qo'yib qo'yilgan. Kirganimizda da ko'rishimiz mumkin, bu yerda bemalol 2-3 ta avtomashina sig'dish uchun joyimiz bor. Uyni ko'ring va mazza qiling. Albatta, olmasangiz ham like bosib qo'ying. Keyin narxiga keladigan bo'lsangiz, narxi juda ham arzon narx ayta olaman. Agarda bu Toshkent shahrida ichida bo'lganida kamida 1 million 200 000 to 1 million 300 000 narx berishgan bo'lardi. Bu nimadan kelib chiqdi aytaman. Yer maydoni juda ham katta. 10 sotik uchastkamiz plus 1.5 sotik zahvati bor. 1.5 sotik zahvati ham kadastrga kiritib qo'yishgan. Uyning landshaftini qarang. Uyni ichiga kirish juda ham mazali va ko'rishli uy. Albatta mana bu chap qo'limizdagi sanzudan boshlab ko'rsataman. Mana shundan kelib chiqib, uyni ichi qanaqa ekan tasavvur qilib olasiz. Bu mehmonlar uchun qilingan sanuzel do'stlar. Ko'rishlar mumkin. Bu yerda qo'l yuvish uchun vanniylar, tahoratxona va ajoyib stullar qo'yib qo'yilgan. Stulni qo'yib qo'y. Bu mehmonlar uchun deb aytayapman, uyni ichi bundan ham chiroyli qilingan. Mana bu joyda akvarium bo'ladi, akvarium zakaz qilib qo'yilgan. Albatta, mana bu turbani ko'rasizlar, suv yana bir-biridan o'tib nima qiladi. U tarafda ham xuddi shunaqa akvarium uchun joy bor. Bu esa yuvinish xonasi, vanna, ya'ni mehmonlar uchun shunaqangi kattagina vanna qo'yilgan. Hattoki yer unitazini ham o'rnatib qo'yishgan. Suv shunchalik qora rangdagi kafe, oq plastik, oq kafe, oq vanna, dush o'rin, tahorat uchun bu joydagi hamma narsa bor. Ruxsat bemalol bu yerga kirib, shu odam bir vaqt o'zida tahorat qilsa bo'ladi. Bu nimaga? Mana bu hojatxonamizdan ko'ring, unitazni o'rnatib qo'yishim bu yerda ham joylarimiz yetadi. Bu yerda ham tahorat qilib bemalol o'tirsa bo'ladi. Mana bu joyda ham akvarium bo'ladi, ya'ni bir-biridan o'tib suv aylanib turadi bo'lsa, juda ham chiroyli qilingan va sifatli alyuminiy eshiklari. Yaxshi oplarga hovliga bomba, men to'g'risi kelesda shunaqa uy quriladi deb o'ylamagandim. Xonada egalarini aytish bo'yicha mana shu bir qavatli uyning fundament ichiga salkam 16 tonna armatura ishlatganlar deb aytishyapti.
Mana chap qo'limizda dam olish hududi, ya'ni barbekyu zona, ikkita qozon o'choq, idish tovoq yuvish uchun rakvinalar, gaz plita va dam olish uchun tapchan qo'yib qo'yilgan. Bu yerda yana qo'shimcha sifat kladovoy xonamiz bor. Bu haqiqiy, ya'ni o'zbekona xonadon. Maza qilib yashaysiz. Ikkita qozon o'chog'imiz, mana barbekyu zonamiz va yashil landshaft dizaynda qilingan maza qilib uyni ko'rib maza qilasiz. E'tibor beramiz, bu Afters proyekt ham emas, Afters proyekt. Buni nima uchun aytaman? Mana bu naqshning o'rtasidagi A harfini ko'rishingiz mumkin. Bu nimadir, ya'ni ma'noda qo'yib ketilgan xonadon egalari uchun. Mana bu dam oladigan tapchanlar. Uning orqasini ko'rsataman. Ko'rsatadigan chiroyli narsa bo'lmasa-da, lekin ko'rib qo'yganingiz yaxshi. Xonadon ichiga kirganingizda juda ham maza qilasiz. Men to'g'risi mana shu hovlida yashagim keldi. Sababi havosi juda ham toza ekan va ko'chalari ham hammasi yangi asfalt qilingan. Bu yerda katolni xonamiz bor podvalda. Uni ham harakat qilaman ko'rsatishga. Albatta videoga like bosing, kommentariy qo'shingiz, ayama ekrandan uzoqlashmang. Sababi hali ko'rsatadigan narsam juda ham ko'p. Uy vafshe men yoqdi, men tavsiya beraman albatta ushbu xonadan sotib oling. Narxi juda ham arzon do'stlar. Ya'ni buni foyda uchun emas, zaruriyatdan sotayotgan ko'rinib turibdi. Uyni sotish uchun qurilmagani boshqarmasi uchun men sizga tavsiya beraman. Shundoq qilib telefon qiling va xonadon egasiga aylaning. Uyga juda ham ko'p pul sarflagan, mehr ayniqsa vaqt. Mana bu joyda orqada 1.5 sotik zahvat bo'lgan, ular yer olgan paytida va buni ham uyni qurib bo'lgandan keyin kadastrga kiritib qo'yishdi. Bemalo qo'rqmasangiz ham bo'ladi. Uyimizdan umumiy yer maydoni shunda 11.5 sotikka aylanyapti. Birinchi kadastr bo'yicha 10 sotik yer maydoni bor. Orqalarga ham hattoki archalarni ekib qo'yishdi. Xonadon mutlaqo zo'r qurilgan, yerdagi yo'laklarimiz ko'rishimiz mumkin. Juda ham chiroyli burchakka qilib qo'yilgan. Qarishli va qora rang kvadrat nima deydi? Rombik qilishib chiroyli qilib qo'yishgan. Hattoki bu tarafga qarasangiz ham shunaqangi chiroyli manzarani ko'rishingiz mumkin. Chiroyli daraxtlar, archalar, juda ham qimmatbaho daraxtlar, bular hammasi chet mamlakatlardan provizion deydimi, olib kelishgan zakaz asosida. Uyimizda mutlaqo zo'r. Hozir birinchi xonani ko'rsataman. Mana kirishda 3 ta stabilizatsiya qo'yib qo'yilgan. Ya'ni elektrda me'yorda ta'mirlab beradi do'stlar, ya'ni bir xillikda. Bu birinchi xonamizni, bu birinchi xonamiz do'stlar, e'tibor bering, bu birinchi xona qanday va qolgan xonalarni qanaqa bo'lishini kutasiz. Mutlaqo bomba do'stlar. Ko'rib maza qilasiz. Hattoki pardalar ham, hamma do'stlar, stol, pol, hammasi rangi bir-biriga monand qilib, ya'ni dizaynga Afterski proyekt e'tibor beringlar do'stlar. Xonadonda barcha narsa qoladi. Faqatgina kiyimlarini, o'zlariga kerakli bo'lgan hujjatlarni olib chiqib ketadi. Uyni narxi, do'stlar, videoni oxirigacha ko'ring, narxini aytaman. Bitta baqirib olasiz narxiga. Ya'ni agarda ushbu xonadon Toshkent shahrida bo'lganida, ishoning 1 million 200 mingdan kamiga berilmasin, balki 2 million narxini aytishadi. Ya'ni yer maydoni juda ham katta. Biz sotilgan uydan ko'rganim uchun aytaman, men o'zimdan kelib chiqib aytaman. Ya'ni ko'rganimdan bu uyni minimum narxi 1 million 200 ming dollar, ya'ni Toshkent shahri. Bu yerda esa narxi, ya'ni baqirib olasiz, narxi shunaqangi zo'r narx, men qoyil qoldim. Kirganimizda tambur issiq sovuq saqlaydi. Kirgandan bu eshigimiz yopiq bo'lsa, sovuq tashqarida qoladi va issiqini uyga kiramiz. Kattagina xol, xolimizni bahaybat qilingan. Patolog adashmasam, bu yerda 4 metrga yaqin bo'lsa. 4 metr balandligida. Katta konditsioner o'rnatib qo'yilgan artelniki. Mana bu hozir razmerini bilmayman. Juda ham katta televizor ostavkalari bilan kirgan odam maza qiladi. To'g'ridan haqiqiy natural kamin. Xitoydan olib kelingan maxsus mebellar.
Ben bitti konağını korsatama video devamıda. Şu an imza kılarsız. Ben korup şu üyde yaşayayım geldi. Bakayım siz hem bu tuşuna kadar fikriniz olsa gerek. Bu yasa ayarlar sevip maşgulat otkızır yani dedim ben dedi. Kününü yani vaktini otkızır yani sevimli aşkhanası yani kuhnyamızı. Hamazı kaç sene firmini Mari bitta texnikalari Hofman kompaniyasiga. Bu yerda Bosch kompaniyasi tegishli bo'lgan pasuda moyka chiroyli MDF'dan qilingan kuchni mebellar. Hofman kompaniyasi tegishli bo'lgan gaspita chiroyli Ostrov ovqatlanish uchun stol stulimiz. Xolodilnik, ya'ni katta xolodilnik o'rnatib qo'ygan. Va plus uydan va tashqaridan hamma joyda ko'rib turadigan kameramiz, ya'ni kuzatuv kamerasi o'rnatib qo'ygan. Albatta domofon tizimi ham monitori mana ko'rib turganingizda oldimizda. Albatta video uzun bo'lib ketayotgan bo'lishi mumkin, sababi xonadonimiz katta, bag'ri keng, narxi ham o'ziga yarasha sifatli, ya'ni arzon narxda. Do'stlar, bu mini zal yani ovqatlanish uchun oshxonadan bemalol mehmonlaringiz shu yerdan ham kutib olsangiz ham bo'ladi. Mana bu xonamizda spalni birinchi spalni o'zini sal o'ziligiga ega. Xonadon egalari faqat mana shu xonada yashasharti, men bilishimcha qolgan xonalarda ya'ni yashalmagan ko'rinib turibdi. Yo'q-da. O'zini sal o'zida bo'lsa hech qayerga kirib o'tirmadim. Batareya plus tepa pol hamma narsa, ya'ni yashash uchun qilingan. Oshxona o'zining kvadrati 25 kvadrat, spalni kvadrati 20 kvadrat chiqadi. Obshiy kvadratlarni opisini yozib qoldiraman. Endi buni har biri metrlab chiqishga vaqtimiz yo'q. Qo'ldan kelgancha ko'rsatyapmiz. Ko'pchilik so'rashadi, kvadrat qancha, nechta xona, xonalar yetsa, shundan 3 ta spalni, 1 ta kabinet, 3 ta zal. Bu ikkinchi spalnimizga e'tibor beramiz. Ushbu spalnimiz ham kvadrati 4.5 4.5 tashkil etadi. Ve o'zini sanozili. E'tibor beramiz, sanozilda o'zini akoshkani hova aylantirish va plus dimoxlar o'rnatib qo'yilgan. Ya'ni xonada, vannada yoqimsiz hidlar umuman bo'lishi mumkin emas. Mana bu xonaga e'tibor beramiz, oxirida ko'rsataman. Oxirida. Bu yerda qo'shimcha joyimiz bor ekan. Yana bitta xonamiz bu kabinet. Bu spalni qilsangiz ham bo'ladi. Mana xo'jayinlar xonasi. Hamma xonada deyarli televizor ilingan. Ajoyib ko'rinish, patologlarni ko'rishingiz mumkin. Bejilingga qilingan. Atachenti ham mana ko'rishingiz mumkin. Juda ham chiroyli. Bo'yoqlar ishlatilgan kabinetimiz общий санузел uyimizda hamma narsa qoladi. Mashinadan tortib mebellargacha hamma narsa qoladi. Bu yerda esa bolalar xonasi. Bu yerda ham mana dars qilish uchun partalar, o'zini ko'zgusi, o'zini kravati. Patologimiz balandligi kvadrati shu 3.5 metr tashkil etadi. O'sha joyimizni holdagi kvadrati 4 metrda tashkil etardi. Endi oxirgi xonamizni ko'ringlar do'stlar. Oxirgi xonamiz bu katta zal. Haqiqiy o'zbekning mehnati mana shu joyda ko'ringan. Mana bu xonani ko'ring. Prosta bomba. Har qanday neoklassika, har qanday atachenta, har qanday aboy ham ushbu xonadek bo'la olmaydi. Do'sta bomba xona. Bu mehmonxona. Eslatib o'taman do'stlar, Toshkent viloyati Kelesi tumanida joylashgan, mahallasi esimdan chiqib qoldi. 10 sotilik
hovlimizda 7 ta xonadan iborat. Xonalar sanab o'tamiz. 3 ta spalni, 1 ta kabinet, 3 ta zal, 1 ta xol va adashmasam 5 ta sanuzel xonadonda bor. Hammasi mana shu uchastkani narxi do'stlar, startdagi narx qarang. E'tibor bering, hamma narsa qoladi. Mana shu uyda ichida mebel texnika ham arzon pul emas. Hatto pardalarni ham e'tibor bering. Hamma narsa qoladi. 650 ming dollar. Birovga aytib qo'ymasa, 650 ming dollar. Ekran ostidagi nomerga telefon qiling va zudlikda sotib oling. Bunaqangi katta chiroyli hovlini faqat shu joyda topishingiz mumkin. Bunga nima aytish mumkin? Havosi juda ham toza. Atrofida ariqlarda suv o'tib turibdi. Svet, gaz, umuman muammo yo'q. Elektrdan. Qaruvchi, mana shu hovlini shoshilib sotib oling. Hammaga rahmat, sog'lig'ingiz salomat bo'ling. Bir uyimizni ko'rsatdik. Albatta fikringizni kommentariyada qoldiring. Hammaga shunaqa chiroyli xonadon nasib qilsin. Sog'lig'ingiz salomat bo'ling, bizdan uzoqlashmang. Yana ko'rishguncha, xayr bo'lsin.